Assalomu alaykum bozor dunyosi kanali a'zolari, sizlar bilan Umidjon. Ko'pchilik so'ragan opalarimiz, akalarimiz adyollar narxidan bo'lsin, pastellar narxidan bo'lsin deganlar uchun talablarga minon chiqaryapmiz. Xo'p, hozirgi olayotgan videoyimiz Marg'ilon shahar kombinat bozoridan yangi ochilgan do'kon ekan. O'zbekiston bo'ylab dostavkalar mavjud ekan, shuning uchun kirib syomka qilyapmiz. Xo'p, videoyimizda kamchilik xatolar bo'lsa oldindan sursalaymiz. Video yoqsa like, yoqmasa dislike. O'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz yoki yangi ko'rayotganlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonida qizil pulsatsiya tugmasi bor, shuni bosib qo'yinglar. Undan keyingi chiqayotgan videolarimiz muntazam ravishda birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz. Bo'lmasam qani videomizni boshladik. Sotuvchi akamizni Telegram kanallari bor ekan, opisaniyada qoldirib qo'yamiz va telefon nomerlari ekranga ham chiqadi, opisaniyada ham bo'ladi. Bemalol aloqaga chiqib olasizlar, narxlarini ko'rib, kanallariga ham qo'shilib olinglar. Eslichi, dastavkalar mavjud ekan, bo'lmasam videomizni boshladik. Xo'p, aziz obunachilar, boshladik. Bu birinchisi adyolimiz. Necha kishilik bu? Bir kishilik. Qattiki? Xitoy. Xitoydiki. Nechiga necha bo'ladi taxminan? Bu 60ga 2. Bu 60ga 2 razmeri, narxi 250 ming cha kelishtirib beriladi. Ikkinchisi? 2 kishilik. 2 kishilik Xitoydiki. Nechiga necha bo'ladi bu? 220. 2ga 220. Ikkinchisi ham? Hammasi bir xil. Qoyani hammasi bir xil. Narxlari shu 250 ming 2 kishilik. Xo'p, ayollarimiz mana bir qatorga ko'ramiz. Bu faqat salafanda bo'ladimi, o'zini biratda idish-bidishi bo'ladi. Idishida bor, idishi bor. Ya'ni so'mkali idishlari bor. Xo'p, ikki bu nima deyiladi, bu nomini jaman tushunib. Tartoshay, Turkiyami bu? Yo'q, ular ham Xitoy. Turkiya yozuvisi bor ekan, oq qushli, pushti. Oq qushli deyiladi, onda tuya deyiladi. Tuya deyiladi. Bu eng chekkadagisi, boshqasi. Xo'p, bu bir kishilik bu? Yo'q, 2 kishilik. Xo'p, bu necha pul narxi? 150 ming. 150 ming partosha, bu bitta shu katta sifatniga 2 kishilik tushaveradi. Narxi. Buni ham idishi bor, so'mkali, chiroyli upakovkada podarka bor. Xo'p, bunisi qanaqasi bu? O'zbekiston, Xitoy. O'zbekiston 100 ming bu. Bu yana partosha. Partosha 2 kishilik, kichikroq ekan razmeri. 100 ming sim ekan. Dastavkalar bor, buni ham so'mkasi bor ekan. Xo'p. Xo'p, ikkinchi partoshamiz bu O'zbekistonniki. Bu haligi narigi bilan bir xilmi? Bir xil. 2 kishilik 100 ming so'm, bu yami? Idishi bor, buni ham dastavkasini kelishilgan holatda. Narxi arzonmi, chatta yo'q. 2 kishilik anatomni narigi. Anatomni bir xilda yulib adyollari, hammasi bir xil. 4 xil rang. 4 xil rangi bor ekan. Bir kishilik dedingmi? Xitoydiki. Xitoydiki. Bundan boshqa ranglari ham bor. Bor. Telegramda gruppalari bor, nomerlarini ham ekranda ham chiqadi. Opsiyaga ham gruppalarni yozib qo'yamiz. Topolmasalar bemalol aloqaga chiqib, Telegramda yozib qo'shilsalar ham bo'ladi. Xo'p, ne narxi necha pul edi buni? 240 ming. 240 ming ozgina kelishtirib beramiz. Bu ham bir xil. 250. 250 ming guli borligi uchunmi? Albatta. Bu jaynamozlar. Necha pul jaynamoz? Jaynamozimiz 100 ming. 100 ming? Uni paketda yo'q-a buni. 100 ming kelishtirib beramiz. Gilon jaynamozlar. Hozir katta yozilgan shaklda ko'ramiz, xo'p. Aziz obunachilar, mana nomerlari 97li 814 69 69 Telegramda yozsalaring, gruppalari ham bor, qo'shib qo'yamiz. Opsiyonada ham gruppalar manzilini qoldiramiz. Jaynamoz. Xo'p, hozirgi 100 ming so'm degan jaynamozimiz mana adyolli jaynamoz. Buni idishi bor padarishni? Yo, o'rab chiroyli qilib berasizlar. O'rab chiroyli qilib beramiz. Qalin padarkaga chiroyli qilib ona dastavka bor, O'zbekiston bilan kelishilgan holatda aloqaga chiqsalaring chiqilaveradi. Mana tepada jaynamozni har xil turlari bor. Birinchi seriya, ikkinchisi ko'k malushni, shunga o'xshagan ranglar, har xillaridan bor, gulli adnatomni hammasidan bor. Narxi 100 ming hammasini. Gilomli jaynamoz. Bu qattiki bu? Xitoy. Xitoydiki, Xitoy zavod. O'zbekiston emas, anchinchaga eshitdim u meni. Netski adyollarimiz qanchadan endi? Bir kishi, o'zi bir kishi bo'ladi. Egzaylangan bormi? Yo'q, unaqasi bo'lmaydi. Ya, ikkita olaveradi egzaylangan. Necha puldan necha pulgacha? Bir xildan. Bir xildan necha puldan? 90 mingdan. 90 mingdan kelishtirib beramiz. Buni idishi bormi uni? Yo, idishi bo'lmaydi. Yo'q, bular idishi. Yo'q, bular idishi yo'q. Gaplashmaydi. Ha, xo'p, azobunachilar, keyingisi karobkali, komplekt, nima deyiladi, adyoli bor.
Plastinasi bor, nalichkasi bor ikkita. Plastinasi, nalichkasi, keyin yostiq jildlari ham shunaqa deyiladimi? Nalichka. Xo'p, qish kiygan-a bu. Bu qattiqki bu endi. Xitoy. Xitoy fabrisni korobkalari bor. Har xil savetlari bor ekan mana. Mana bu nimasi bu hozir? Yostiq bu. Yostiq jildi bu. Endi buni buzmaymiz. Xo'p, ranglari har xil bor ekan mana. Versatchilari gruppalarga kirsangiz yozib chiroy qilib anaqa qilingan nimalari bor. Rasmlari, videolari hammasi mavjud. Buni narxlari necha pul endi, do'stim? 800 ming. 800 ming kelishtirib beramiz. Dastavka bor O'zbekiston bo'yicha. O'zbekiston bo'yicha markazga dastavkalar bor. Nomerlar 6969 ga aloqaga chiqaverasizlar. Xo'p, mana xalat so'raganlarga, jup, yangi kiyovlarga, kelinlar sepiga qo'yiladigan, buni ranglari bor, ikki xil uch xil, ikkita banni sachig'i, bet sachig'i, ikkita xalati bo'ladi. Turetskiymi bu? Turetski. Turetski xalatlari juda qalin, bexijolat uzun. Och, korobkada, upakovkada chiroyli holatda. Narxi necha pul buni? 800 ming kelishtiryapti. Uning ranglari hozir shunaqa rangi bor. Shunaqa rangi bor ekan. Oq qizili bor ekan. Mana kirchimoli ham bor ekan, pushti seriyasi. Yana qatta bor rangi? Mana shu uch xil rangmi hozircha? Yana bor, yana ranglari bor, gruppada rasmlari bor, chiqilaveradi. Xo'p, bu nima endi bu? Joy namoz. Turetski, nima nimalari bor buni? Joy namozi bor, sochig'i bor. Aha. Qur'on soladigan xaltachasi bor, keyin Qur'on kitob soladigan idishi bor. Xaltasi, aha. Undan keyin Qur'on o'rab qo'yadigan dasturxoni bor. Dasturxoni. Ochib o'qisa bo'laveradi ashni ustida. Ha, ashni ustida ochib o'qisa bo'laveradi. Bu jenski ekan, onaxonlarga, padarkaga, kelinlarga, seplarga qo'yilgani. Xo'p, boshqa ranglari ham bor ekan, ko'ramiz. Mana. Bu dasturxonmi bu? Yo'q, bu Qur'on jildi. Ha, Qur'on jildi. Yostig'i. Dasturxoni tagida joy namozi bor. Joy namozi bor. Rasmlarni qo'ysang bo'ladimi? Ha, rasmlarni ham qo'yib yuboramiz. Xo'p. Oq qog'ozda shuni. Oq seveti. Mana chiroyli holatda. Bu turetskiy bular. Xo'p, buni 3 xil rasvetkasi bor ekan hozircha. 4 xil. 4 xil. Abim ola o'sha. Naqshligi ham bor. Ha, oddiy. Andatomnisi ham bor. Narxi necha pul buni korobishni? 750 ming. 750 ming kelishtirib beramiz. Xo'p, plastina padaniyani komplekt. Yostiq jildi nechta? 4 ta yostiq jildi bor? 2 ta. Ya, 2 ta yostiq jildi. Shu balovatlari hamma yo'q bor. Necha pul u turetskiymi bu? 450 ming bularmiz. 450 ming. Mashtara ranglari bor ekan. Ana rasmdagi ana uzun holati. Bu ham o'shandan, a? Ana rasmdagi. Rasm nechiga nechchi? 2 ga 220 nimasi. 2 ga 220 katta devallagan shu. 260 nimasi soladigan prastina. Prastina. Bu yostig'i 52. Qorang seveti. Ana. Buni solingan ko'rmoqchi bo'lsangiz, solingan rasmini sveji o'zi solib chiroyli qilib gruppasiga rasmlarni qo'yib qo'ygan. Yurpasiga o'tsa ham ularga mashhurli sevet ekan. Narxini 450 ming kelishtirib beramiz. Dastavkalar mavjud. Ba'zi obunachilar arzonroq so'raganlar uchun Turetskiy, ha, mashina bez korobkasi bor. Jicha arzonroq ekan, narxini kelishtir. Ha, bu bir kishilik. Har xil sevetlari bor ekan mana. Qizil seveti, bu Detskiysimi bu? Detskiysi, har xil. Mana har xil nimalari bor ekan. Yo'q, Turetskiy material. Narxi necha pul deb ularni? 210 ming bular. 210 ming. Kecha kelishtirib beramiz, dastavkasi mavjud. Ana har xil savetlar bor. Bular 2 kishilik sashini. 2 kishilik. Mana 2 kishiliklardan ham bor ekan. Shu korobishni emas, upakovkada, cho'tki holatda bu ham. Turetskiy, ya, nimasi? O'zbekiston yo Xitoy emas. Narxi necha pul dedi? 2 kishilik 260 ming. 260 ming. Turetskiy. Turetskiy. Sifati zo'r, cho'tki kelishtirib beramiz.
Xo'p, mana tayyoriy osiq so'raganlar uchun ikkitadan bo'lar ekan, ichida 50-50, 52-70. Shunaqa? 52-70, 70-70. Va 52-70, 70-70 razmerlari bor ekan. Bir jub bo'lar ekan. Bu Xitoydiki, bu. Xitoydiki. Yaxshi holatdagi bu qanaqasi bu? Bu 52-70. Bu 52-70 kichikroq bo'lar ekan. Bu faqat oq bo'ladi rangi. Bu tabiiy nima bu pilladan bo'lgan bu? Ipay usti. Narxi 70-70. Ikkosi bir xil 150 ming. Chekelishtirib beramiz, bir jub bo'lar ekan. Sovg'aga, podarkaga mana sumkalari bor, dastavkasi mavjud. Xitoy dedi-ya buni. 150 ming kelishtirib beriladi. Faqat oq svet bo'ladi bunda. Xo'p, mana bunisi nima qanaqa dedi? Allergiya keltirmaydi. Antialergiya. Allergiyasi bor odamlar uchun chirmoshinada yusa bo'laveradi. Bemalol. Joyiga yana qaytib kelaveradi. Joyiga yana qaytib kelaveradi. Bu ham bir jub bo'ladi. Xitoymi bu ham? Bular ham Xitoy. Bu ham Xitoy, bu ham 70-70, 50-70 bor. Mavjud. Narxi nechi pul buni? 140 ming. Bir xil ekan, 140 ming. 150 ming. Mashina ham olsalar ham bo'lar ekan. Allergiyasi bor odamlarga umuman allergiya keltirmasang, dastavkasi mavjud, telefon qilib bilib olsalar ham bo'ladi. Xo'p bo'ladi. Keyingisilari sochiqlardan so'raganlar uchun sochiqlar. Bular ona bola sochiq deyiladi. Bet sochiq, bandi sochiqmi yo faqat bet sochiq? Bet sochiq, bandi sochiq. Bittadan. Ona bola sochiq. Bu nomi shunaqa ekan, Turetskiy Xitoy. Turetskiy. Ular Turetskiy. Nimasi zo'r. Materiallari kafolat beriladi. Oq seriyasi. Galiboy seveti. Xo'p, mana nima deydi rangini? Malushnisi bor ekan, bejiy. Nima deydi rangini? Shunaqa svet mana ko'rayotganlar uchun. O fioletimi shunaqa svet. Narxi nechi pul bu Turetskiy sochiqlarimizni? 120 mingsi, ozgina kelishtirib beramiz. Kafolatlar bor, dastavkalar bor. Bu qanaqa sochiq endi? Bu ham sochiq. Turetskiy bambuk sochiq. Bambuk sochiq deyiladi. Turetskiy nechta bo'ladi ichida buni? Bu dona. Bir dona kotta. Kotta bani sochiq ekan-da. Ha, bet sochiq. Bet sochiq. Ichida bitta donasi 58 ming. Ha, bir donasi 58 ming. Xo'p, 6 tasi bo'lsa 300 ming ekan-da. Bir donasi 58 ming bet sochiq. Dastavkasi bor, Turetskiy. Bu nima bu? Sochiq. Bu ham sochiq. Bu 3D sochiq deyiladi. Rasmlarni qo'yamiz tagiga oxirida. Bu sochiqimiz oppoq bir xil bo'ladi. Gullari, kapalaklari va tiniq bular. Sifati vashi zo'r. Turkiyani Goncha degan firmasi bu. Oldi sochiqlardan deyiladi. Ha, yumshoq atra. 70 ming donasi bular. Donasi 70 ming so'm. Dastavkasi mavjud. Optimoyangacha kelishtirib beramiz, ko'proq 10-15 tonga. Pachka olganda kelish. Keyin bu o'zimizni Buxoro, Samarqandlardan sotgani ham kelishtirib qilgan yo'l iloji bormi? Yozib beramiz. Ha, arzon qilib sotgani ham, don chiqargani ham javob qilib beriladi. Bu ham o'sha hozirgi sochiqda. Xo'p, bu nima adiolmi yo? Adiol. Ha, adiol ekan. Mana sochiqlarimiz. Xo'p, bular nechi pullar endi? 58 ming. Pachkangiz. Bu? U 12 ming so'm. Sarfetka sochiq deyilar ekan. Mashinaga qo'yib olaylar ekan. Pachkasida bittasi 12 ming, pachkasi 12. Pachkasi qilaylik, mana 2 pachka olaveraman. 12 ming so'mdan har xil setkasi bor ekan. Bunisi nechi pul bu? Ashtiruvchi 1 2 3 4 5. 30 mingdan donasi. Donasi 30 mingdan 150 ming bo'lar ekan. Bu Turetskiy mi bu? O'zbekiston qo'lishi tiniq bu. Ha, qo'lishi tiniq holatda. Bular nima bular? Bular parda. Qatga qo'yiladigan pardalar kichkina. Nimasi? Ha. Parda magazin alohida video qilamiz. Xudo xolasa mana shu videodan keyin chiqadi. Xo'p, mana bandi xalat so'raganlar uchun rasmlari bor ekan-a buni. Bor. Ichida nimasi bo'ladi? Bitta xalatni o'zimi? Bir xalatni o'zi bo'ladi. Turetskiy nima bu? O'zbekiston. Sammesni. Yo'q, O'zbekiston. Ular surkasanmi? Ha, ishlab chiqa
o'zbekiston materiali universitetchilari o'rgangan. Buni ochib net qo'yish kerak. 100 nech bildim buni? 210 ming naqadib kelishtirib beriladi. Dastlabki mavjud razmerlar bor ekan. Shenski muski o'z bitta olsa er xotin kiysa bo'laveradi. O'zi buni o'rgandim, er xotin kiyamiz. Xo'p, razmerlari bor, cho'tki narsa, qishki, yozgi. Bunaqa ishlatgan odamlar bo'lsa qadriga yetadi. Dastlabkasi mavjud. Buni arzoni ham bormi buni? Arzoniroq so'raganlarga? Ha. Arzoni bor, lekin bitta bo'lib qoldi. Ha, bu qizil nech bilmi? Bu ham shunaqa 200 ming ham qizil 200 ming aka. Xo'p, letni adyollardan ko'rib chiqamiz mana. Adyollar xili bor. Xullas aloqaga chiqsanglar, dastlabki qilib berish o'radi. Bir boshdan aytib beramiz. Pushtisi nech kishilik? Hammasi 2 kishilik. Hammasi 2 kishilik narxlari 170 mingdan gullarini mana ko'raverasizlar. Letni adyollar. Undan nomi qarishnisi ham chiroyli ekan. Galobosvet. Qizil maloshni mana gullari. Qarishni tushdi. Hamma zavodlardan mavjud. Mana zarani olamiz, ko'rasizlar. Xo'p, mana do'konimiz manzili Marg'ilon shahar kombinat bozorida, bemalol farg'onaliklar bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Bozordan arzon qilib beraman, 100% mendan arzon joy yo'q deyapti. Birinchi qo'l ekan. Yangi ochilgan do'kon. Xudo xohlasa aloqaga chiqaverasizlar. Videomizni yoqmasa like, yoqmagan bo'lsa dislayk, o'z fikringizni kommentariyada qoldiring. Ekraningizning o'ng tomonida qizil pastpasi tugmasi bor. Shuni bosib qo'ysangiz, bizdan keyingi chiqayotgan videolarimizda muntazam ravishda birinchilardan bo'lib ko'rib borasiz. Sizlar bilan Umidjon bo'ldi. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.